Allah Teala osmonda deb e'tiqod qiluvchilar bu Qur'onni zohirini tushunib tushunmay shunday olgan kishilar degan ma'noda gapirilgan ekan. Shuning uchun osmondagi zot deganda biz ta'bir qilib aytamizki, Alloh taolo zoti bilan osmonda emas, Alloh hukmi osmonda deymiz. U zot osmonda ham ilohdir, yerda ham ilohdir. Yerda ham. Oyat yerda ham. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ Va biz unga, insonga, jon tomirdan ham yaqinmiz. Biz qayerdamiz? Yerdamiz. Jon tomirimizdan ham yaqin ekan. Qayerdamiz biz? Demak, yerda ekan-da Alloh. Zohirda Alloh osmonda degan oyatlar bor ekan. Bu 5-6 ta keltirgan bo'lsa, yuzlab oyat hadislar keltirish mumkin. Zohirda u ham bu ham tushunilish mumkin bo'lgan bo'lsa, endi biz qaysi birini olishimiz kerak? Asl Qur'onni zohirini olishmi? Salaflarni, sahoba, tobiinlarni, boshqalarning so'zini qarasangiz, yuzlab naqllar topasiz, Alloh osmonda deb shuni zohirini olib kelgan. Bu keyingi chiqqan bir vahobiy deb yoki salafiy deb atalayotgan bir toifani e'tiqodi emas, bu o'sha sahobalar, tobiinlar aytib kelgan, Alloh osmonda deb kelgan, shu oyatlarning zohirini olib aytib kelgan. Demak, ularning tushunchasi shular tushungan ekan. Demak, buni ham biz salaflarning nimasidan, fahmidan tashqariga chiqmadik. Buni zohirini olgan paytimizda ham osmonda degan paytda salaflarning so'ziga ergashdik. Biron bir dalil yo'qki, mana falon oyatda, falon hadisda unday deyilgan deb olib kela olmaydi. Laysa kamithli shay deb o'sha oyat bilan jamlamoqchimiz deb gohida shuni dalil qilib keltiradi. U dalil bo'lmaydi, hech kim buni bunday deb tushunmagan salaf solihlardan. Sizlar na buni olmadinglar, na buni olmadinglar. Alloh makon yo'q degan bitta oyat keltiringlar. Alloh makon yo'q degan bitta oyat keltirib beringlar, bitta hadis. Qayta bor ekan. Nimani zohirini olyapsiz? Na uni zohirini olmadingiz, na buni zohirini olmadingiz. Yo'q bo'lgan e'tiqodda Alloh makon yo'q deyapsizlar. Mavzu bo'lgan sanadi yo'q, biron bir kitobga nisbat bermasdan, mana sahobalardan Ali radhiyallohu anhu shunday degan deb, demak makon yo'q deb e'tiqod qilamiz, deyapti. Osmonlardagilar ham Allohga sig'inadi, yerdagilar ham Allohga sig'inadi degani, bitta Alloh zoti bilan osmonda ham, yerda ham demoqchi emas, oyatda aslo zohir unday emas. Demak, oyatni to'g'ri tushunib olish kerak, keyin uni aytish kerak. Birorta oyat hadis olib kelmaydi, makon yo'q degan. Xo'p, shuni quvvatlagan biron bir salafni fahmini olib kelsin, bizni e'tiqodimiz salaflarning e'tiqodi deydi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم kechagina birodarlar bir nima tashlashdi bir qisqagina video lavha tashlashdi Alloh taoloning osmondagi masalasida gapirilgan ekan ya'ni o'sha ash'ari e'tiqodi maturidi e'tiqodi haq ya'ni Alloh makondan pok osmonda emas deganini to'g'ri e'tiqod deb Alloh taolo osmonda deb e'tiqod qiluvchilar bu Qur'onni zohirini tushunib tushunmay shunday olgan kishilar degan ma'noda gapirilgan ekan. Ya'ni mazmuni shundan iboratki Alloh taoloni osmonda ekanligiga zohiri dalolat qiluvchi 5-6 oyat olib kelingan. Amin tumman fissama osmondagi zotdan xotirjammisizlar, ar-rohmanu alal arshista va arshga ko'tarildi va huval qohiru fawqa ibadihi va hokazo. Bir qancha oyatlar olib kelingan. Xo'p, zohirda Alloh osmonda deb tushunish mumkin deb keltirib, keyin yana 5-6 ta oyatlarni olib kelib turib, zohirda Alloh taolo yerda ham degan ma'nodagi oyatlar olib kelgan. Va huva ma'akum aynama kuntum, qayerda bo'lsanglar ham Alloh sizlar bilan birga yoki bo'lmasa ya'ni oyatlardan va nahnu aqrabu ilaykum min hablil varid oyati va huvallohu fis samawati va fil ardi oyati va hokazo shularni olib kelib turib zohiri va huvallohu fis samawati va fil ard Alloh taolo osmonlarda ham yerda ham iloh deyapti-ku nega osmonda deb turib bu oyatlarni zohirini olyapsizlaru Alloh osmonda ham yerda ham deb aytmayapsizlar nega buni zohirini olib buni zohirini olmayapsizlar va huva ma'akum sizlar bilan birga deyapti nega buni zohirini olmayapsizlar deb Demak, Qur'onni zohirini olaman desangiz, ta'vil qilmayman desangiz,
Bunu hem abdurup Allah yer dedi işler kere. Nega endi zohirini shunday tushungan, to'g'ri xayolinga birinchi kelgan ma'noni olaman deb turib, osmonda ekanligi haqidagi narsani olinyapti-yu, bu olinmayapti deb keltiribdi. O'rni kelsa bunga batafsilroq javob berarmiz, lekin hozir munosabat bo'lgani uchun qisqaroq javob berib o'taman. Birinchidan aytiladiki, xo'p, mabodo buni zohiridan, bu oyatlarni zohiridan, birinchi toifada keltirilgan oyatlarni zohiridan Alloh osmondaligi tushunilsa, keyingi keltirilgan oyatlarni zohirdan Alloh taolo yerda ham sizlar bilan birga degan narsa tushunilsa, zohirdan shuna tushunilsa deyapti. Ta'vil qilsa, ya'ni ta'vil qilish joiz emas deganlar dalilsiz ta'vil qilish joiz emas dedi. Ya'ni hech qachon ahli sunna ta'vil mutlaqo botil demaydi. Dalil bo'lgan joyda ta'vil qilsa muammo yo'q deydi. Bu birinchidan, ya'ni mutlaqo ta'vilni inkor qiladi deyilmaydi. Ta'vil dalil bo'lsa muammo yo'q, ta'vil qabul qilinadi. Albatta dalil o'sha Qur'on sunnat bilan bo'lsa, aqliy dalil emas. Ya'ni o'sha ilmul kalomdan boshqadan olingan dalil emas, Qur'on sunnatdan dalil bo'lsa va salaflar shunday deb tushungan bo'lsa va salaflar shunday deb tafsir qilgan bo'lsa, bir oyatni ikkinchi oyat bilan tafsir qilgan bo'lsa, mana bu ma'nodagi ta'vilni hech kim rad qilmaydi. Xo'p, endi zohirda Alloh osmonda degan oyatlar bor ekan. Bu 5-6 ta keltirgan bo'lsa, yuzlab oyat hadislar keltirish mumkin. Oyat hadislarni yuzlab keltirish mumkin. Endi u mayli 5-6 ta keltiribdi. Xo'p, Alloh zohiri Alloh osmonda mas ekanligi dalolat qiladigan 5-6 ta keltirilgan bo'lsa, uni qancha olib kela oladi? Ya'ni buni ham o'sha yuzlab olib kela olmaydi, u sanoqli. Zohiri shu narsaga dalolat qiladigan oyatlar. Xo'p, bu ikkinchidan. Uchinchi nuqta deymiz. Xo'p, zohirda u ham bu ham tushunilish mumkin bo'lgan bo'lsa, endi biz qaysi birini olishimiz kerak? Asl Qur'onni zohirini olishmi? Usul fiqhdagi qoida ham nas bor, zohir bor, mujmal bor, asl, ya'ni zohir deganimiz ikkita ma'noni, ikkitadan ortiq ma'noni ehtimoli bor, biri kuchliroq. Demak, asl kuchliroq ma'noni olishimiz, o'sha kuchsiz ma'noni iroda qilingan deyishimiz uchun dalil kerak. Dalil bo'lsa olinadi, bo'lmasa kuchsiz ma'no kuchsiz bo'lib qolaveradi, o'sha zohir bo'lgan kuchli ma'no olinadi. Xo'p, mana bu hozir ikkita nima? Oyatlarni zohiri biri osmonda, biri sizlar bilan birga degan oyatlar kelgan bo'lsa, shuni endi qaysi biri to'g'riligini tushunishimiz uchun salaflarga murojaat qilsak, tafsiri Tabariyga murojaat qiling va hokazo murojaat qilsangiz, mana shu oyatlarni zohirini olib turib, amintum man fis-sama oyatini huvalloh degan. Ya'ni osmondagi zot u Alloh deb turibdi. Allohning farishtasi emas, Allohning amri emas, Alloh deb tafsir qilyapti. Boshqa salaflarni, sahoba tobiinlarni, boshqalarni so'zini qarasangiz, yuzlab naqllar topasiz Alloh osmonda deb shuni zohirini olib kelgan. Demak, shu bu keyingi chiqqan bir vahobiy deb yoki salafiy deb atalayotgan bir toifani e'tiqodi emas, bu o'sha sahobalar, tobiinlar aytib kelgan, Alloh osmonda deb kelgan, shu oyatlarni zohirini olib aytib kelgan. Demak, ularning tushunchasi shular tushungan ekan. Ularni Alloh taolo o'sha asrni maqtadi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam maqtadi. Demak, ular adashgan bo'lishi mumkin emas, ular shu oyatlarni zohirini oldi. Lekin xohlagan tafsiringizni oling, 300-chi asrdan keyin kelgan yoki boshqa. Mana bu va huwa ma'akum degan tafsir yoki bo'lmasa Alloh osmonda ham yerda ham iloh degan oyatlarni zohirini olib turib, hech qaysi bir mufassir Alloh osmonda ham yerda ham demagan. Demak, biron bir mufassir nima qilmagan? Bunday deb tafsir qilmagan. Hech qaysi bir tafsirda topmaysiz. Lekin Alloh osmonda deb turib, buni zohirini olgan yuzlab sahobalar, tobiinlar, olimlarni topasiz. Demak, shularni fahmi bilan qaraydigan bo'lsak, demak ular osmonda deb kelishdi va zohir ham shunga dalolat qiladi. Xo'p, endi bu uchinchidan, to'rtinchidan o'sha va huwa ma'akum oyatini, masalan, Alloh sizlar bilan birga. Endi bu har bittasiga bittalab to'xtab o'tirmayman, lekin hozir shunchaki qisqaroq qilib bayon qilishlik uchun aytamanki, va huwa ma'akum aynama kuntum, Alloh sizlar bilan birga qayerda bo'lsanglar dedi. Shuni tafsirini qarasangiz Tabariyga. Tabariyda tafsirini ochib qarasangiz, va huwa ma'akum aynama kuntumni bi'ilmihi deb turib, ilmi bilan va huwa alal arsh degan. O'zi esa arshning ustida degan. Demak, mana bu oyatni Alloh arshning ustida, osmonda degan oyatlar bilan jamlab turib, bir aqliy dalil emas, balki Alloh taolo boshqa oyatlarda o'zini osmonda dedi. Demak, nima bo'lishi mumkin emas? Yerda bo'lishi emas, yerda sizlar bilan birga bo'lishi mumkin emas. Demak, bu yerda ilmi bilan va buni quvvatlaydigan narsa oyatni boshi ham ilm bilan, oxiri ham ilm bilan, ya'ni boshi ham ilm haqida kelgan. Alloh taolaning ilm sifati va oyatning oxiri ham ilm sifati bilan yakunlangan.
demak mana bu siyoqqa qarasangiz demak ilmi bilan birgaligi ko'rinib turibdi va salaflar shuni shunday deb tafsir qildi ya'ni va huwa ma'akum ilmi bilan deb demak buni ham biz salaflarning nimasidan fahmidan tashqariga chiqmadik buni zohirini olgan paytimizda ham osmonda degan paytda salaflarning so'ziga ergashdik va huwa ma'akumni ta'vil desanglar bo'ldi mayli ta'vil deymiz lekin bu dalilga binoan bo'lgan ta'vil deymiz ya'ni aqlga to'g'ri kelmayapti deb emas chunki Alloh o'zini osmonda arshining ustida dedi shu uchun nima qilmaymiz deymiz buni zohiri o'sha o'zi emas balki ilmi deymiz va salaflar ham shunday deb tafsir qildi deymiz xo'p keyin aytamizki qolganlarini ham olib qarasangiz xuddi shunday tafsir qilishgan hech kim zohirini olib bu yerda nima qilmagan ta'vil qilgan bo'lsa ham boshqa dalillar bilan jamlab turib ta'vil qilgan bo'lsa u nima dalil bilan ta'vil qilish deyiladi lekin o'sha ta'vil qilayotganlarga Alloh taolo odam alayhissalomni o'z qo'lim bilan yaratdim degan oyat nega qudrat deyildi nega nima qudratim bilan deb ta'vil qilindi desangiz biron bir nima yo'q biron bir dalil yo'qki mana falon oyatda falon hadisda unday deyilgan deb olib kelolmaydi biron bir dalil yo'q laysa kamithli shay oyatini olib kelaman desa bu tushunchani biron bir salaf tushunmagan laysa kamithli shay oyati bilan jamlab men aytaman Alloh o'xshab qolmaslik endi buni bu oyat bilan jamlayman desangiz unda Alloh taoloni o'sha ko'rish sifatini ham eshitish sifatini ham nima qilmasligingiz kerak inkor qilib yuborishingiz kerak bandaga o'xshab qolmasin deb inkor qilyapman shu oyat bilan jamlayapman desa unda ko'rish sifatini ham isbot qilmang banda ham ko'radi ya'ni qo'l sifati bandada bo'lgani uchun o'xshab qoladi Alloh laysa kamithli shay deb o'sha oyat bilan jamlamoqchimiz deb gohida shuni dalil qilib keltiradi u dalil bo'lmaydi hech kim buni bunday deb tushunmagan salaf solihlardan agar buni dalil qilib keltirilsa qolgan sifatlarga ham dalil qilib keltiring deb mutlaqo biron bir sifatni isbot qilmang bo'lmasa oxirgi nuqta xo'p bu oyatlarni zohiri 5-6 ta olib kelgan yuzlab oyatlar hadislar olib kelsa bo'ladi zohiri Alloh osmonda deyotgan ekan xo'p sanoqli oyatlarni zohiri sizlar bilan birga yoki bandalar bilan birga degan ma'noga dalolat qiluvchi oyatlar kelgan ekan xo'p sizlar na buni olmadinglar na buni olmadinglar Alloh makoni yo'q degan bitta oyat keltiringlar Alloh makoni yo'q degan bitta oyat keltirib beringlar bitta hadis qayerda bor ekan nimani zohirini olyapsiz na uni zohirini olmadingiz na buni zohirini olmadingiz yo'q bo'lgan e'tiqodni Alloh makoni yo'q deyapsizlar gapini oxirini Ali roziyallohu anhuga nisbat berilgan mavzu asar bilan tugayapti Alloh bor edi mahluqotlar yo'q edi qanday bo'lsa Alloh o'shanday mahluqotlar yaratilgandan keyin ham degan ma'nodagi mavzu bo'lgan sanadi yo'q biron bir kitobga nisbat bermasdan mana sahobalardan Ali roziyallohu anhu shunday degan deb demak makoni yo'q deb e'tiqod qilamiz deyapti deb olib qarasangiz demak na bu oyatni zohirini olmadi na mana oyatlarni zohirini olmadi biron bir dalil kelmagan e'tiqodni aytib makoni yo'q desa qanday qilib bu e'tiqod haq bo'lishi mumkin deymiz bu qisqacha javob o'rni kelsa yana kengroq javob beriladi har bitta keltirilgan oyatlarga misol keltirib va huvallohu fissamovati va fil ard o'sha Alloh osmonlaru yerda degan ma'noni ulamolar nima deb tafsir qilishgan va huvallohu ay va huval ma'luhu ya'ni o'zi Alloh lafz jaloli mushtaq ism mushtaq ism degani o'sha ya'ni jar majrurni mutaalliq qilsa bo'ladi ya'ni Alloh taolo osmonlarda ham sig'iniladigan zot yerda ham sig'iniladigan zot hech kim Alloh osmonda ham yerda ham deb tafsir qilmagan biron bir mufassirni tafsiriga qaytsangiz ya'ni o'zi bu ta'vil deyishni o'zi xato ya'ni Alloh degan lafz jalolani ma'nosi o'zi ma'luh sig'iniladigan zot demak osmonlardagilar ham Allohga sig'inadi yerdagilar ham Allohga sig'inadi degani bu yerda Alloh zoti bilan osmonda ham yerda ham demoqchi emas oyatda aslo zohiri unday emas demak oyatni to'g'ri tushunib olish kerak keyin uni aytish kerak mabodo zohiri o'sha degan taqdirda ham hech kim buni zohirini olib tafsir qilmagan lekin mana bu oyatlarni zohirini olib turib yuzlagan sahobalar aytgan tobiinlar aytgan va hokazo nega endi haq e'tiqod lo makon degan e'tiqod bo'lsa shuni zohirga dalolat qiladigan yana uchinchi toifa dalillarni olib kelib bo'lmasa biza buni olganmiz deb qani uchinchi toifa dalillarni olib kelib turib Alloh zohirda mana makoni yo'q degan oyatlar bor hadislar bor deb bo'lmasa olib kelsin birorta oyat hadis olib kelmaydi makoni yo'q degan xo'p shuni quvvatlagan biron bir salafni fahmini olib kelsin bizni e'tiqodimiz salaflarni e'tiqodi deydi qaysi bir salaf Ali roziyallohu anhuga nisbat berib tugatgan gapini tugatgan boyagi asar mavzu mutlaqo biron bir sahih kitobda sahih sanat bilan keltirsin yo'q narsa u demak bu tarzda masalan nima qilish mutlaqo to'g'ri emas ya'ni shunchaki ya'ni ta'vil qilmay iloj yo'q degan ma'noda
ta'vil qilmasdan zohirini olamiz deyapti, ta'vil qilmay iloji yo'q deyilyapti. Yo ta'vil aytamiz, to'g'ri, ta'vil qilmay iloji yo'q ba'zi o'rinlarda, lekin qachon bo'ladi bu? Dalil bilan bo'lsa. Dalil, ammo dalilsiz ta'vil qilinsa, shunchaki aqlga to'g'ri kelmayapti deb ta'vil qilinsa, bu rad qilinadi deymiz. Subhanakallohumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.